Mali bu ikkini dostlar damını bergen kök jügeli turbosu bolunu bunun hususiyetleri kanakalıgını sizlerge islatıp kurtatamız. Başladı! Son mahsulatlarını dostlar olarca hapsız bu ikinci ihtiroyimiz. Aha. Üçüncü ihtiroyimiz ham ko'rsataylik. Uchinchisi yor o'radi lekin Farhodjon. Video yaptılar da video bir million 2 million durib qo'yadi xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Dostlar, muqarrilarda qolgan chet elda videolarga kirsak bu darajada unaqa ihtiro emas. Oddiy ihtiroga ham kommentariyalar bangalatlarga paddeshka qilib yuboringlar, kanalga like turib, gumbillatib yuboringlar. Tam bir varısın. Farhodjon bitti interes bulsun. Aha. Ha şu bari mehnat kıl, kamen de oluşturma sonmaz. Aha. Her bir 100 binge, prasmotor ye. Aha. Bitti den dara bilge. Milyon ne olsa 10 te, 2 milyon olsa 20 te. 20 te dara bilge soğa kılamız. Soğa kılamız. E kay. Şöyde en aktif obunatçılarımız tellemiz. 100 bin te asan bulamız. 100 bin te asan bulamız. 100 bin te Farhodjon her bana. Hani kıl anıkla bulamız galipti. Yani siz anladınız, köp kamenti yazgandı, mesela aylantırı olup durup, olsamız mı? En aktif obunatçımız bana bir köp yazgandı, çıkardı. Yap yok. Bu mesela karıya ki, milyon bulamız, kuda halası, 12'de vilayette adam çakalamız. 12'de vilayette adam bulsa, talla olamız. Milyon bulsa 12'de vilayette, biteden, her bitesini çakalamız. Her bitti vilayette bitti adam çakırıp, maşiyette tantanaya top şuramız. Maşiyette uzlar riskelasılar, uşiyette objetasın. Şimdi bir tane sana ayet otuyordun onu öyle ki. Ha, vaktini et koyun değil mi videonu? Bana dostlar, komentariye var ki, komentariyanı birden de kopya yazamadım. 100 liradan aşık yazısı ya, 50 liradan aşık yazısı. YouTube, blogla koyu yaptı. Yazgan komentariyeleri o da avtomatik oturu var. 20 liradan yazarsınlar, 1 saatten ki yani 20 liradan yazsalar, kulüpler miydi? Şuna kadar. Demek ki ne kılamız? Promo efir de anıqlayımız. 20 liradan kalıptı. Bir geliydi, anıqlayımız. Milyon buldu mu? Promo efir kılamız. Bana şöyle kılamız, promo efirden şimdi kotaramızı, bir de kolumuzu basamız, karşısında doğru kesin, hemen tarih. Uşa adam gel. Halol. Biraz. Uşa adam gel. Fakat, mesela, biz bunu vatak geldiğimiz gibi, biz bunu oyun kılıyoruz, ya kim gelir? Yok. Ha, bir oruç var. Yakşı niyetle kılı yapıyoruz. Daha olası. Daha olası. Hemen kursam buladı. Canlı sağ olası. 12'de olayetten, bir de den çakırıp avun açımızı sağa kılalım. Yap, yap. Bu mesela, kendi ihtirayımız gibi yol alalım. Hani? Kettik. Kettik. Assalomu alaykum Farhodjon kanalining ashaddiy obunachilari. Do'stlar, bugungi videomizda sizlarga yanada yangi ixtirolarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Hozirda biz Vulqon jamoasining sexiga kelganmiz. Ko'rib turganlaringiz yangi ixtiroyimiz, ya'niki suvda ham ishlaydi. Do'stlar, videoda oxirgacha ko'radigan bo'lsalaringiz, Donor akamiz bitta ixtiro bas 40 sekund ichida 50 kilo makkani pazalab yuboradigan, maydalab yuboradigan ustada yasaganlar. Undan tashqari do'stlar, o'zim maydalab, u holatga olib kelib, qoplab beradigan drabilkalardan yasaganlar. Do'stlar, ko'rib turgan mana bu drabilkamiz narxi nechi pul? Arzimagan pul aka. Farhodjon, 220. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. 220. 3 kilovat 3000 universal. Salliksiz, hol quruq, hamma narsa chiqazadi. Yangicha ixtiro bilan qilganmiz. 3 million 600 ming so'mga beramiz. 3 million 600 ming so'mga do'stlar, arziydimi? Lak bosib qo'yasizlar.
adaşmasam 25'te bu kanı benim olalım. Benim olalım. Ben sana biraz. Ha, su kuyuşu tavsiye kılmayımız. Fakat kursatçıdan maksat. Sıfatı. Sıfatı. Kulpoya çıkartılırken de aparatki su ütmeydi. Bekar gibi ben de pajarını moşunda zekası koymadım. Pajarını moşunda şilangıda su duru verdik. Kuda oğlası. İki ay işledik üstüde. Aha. Netice güzel. Senlik gördük, senlik yiyilip gitti, yanıp gitti. Kullan senlik uzak işlemedi. Senlikten vazgeçtik, başka çözüldü bana yenge durabilir kekildi. Doner Eke, bu en kiçkine kıtırağımız. Şuna kadar. Hazır, nereki tamamen köpeleri yan mı? Yok da hammer, bumer de geller var, bombaları var. Suay meydaleydi ki onu yan bırakken. Ken dostlar bir tane sen inovatı yok koysunlar. Bu üstten oyumuzu içi gel. Yani kopla kiredik onlar sabırladı. Mekken içi de toşam çıkı yaptı, temiram çıkı yaptı, harkıl nasa çıkı yaptı. Bunu içine temir tüseyem, içindeki mahsulatlarını, temirlerini çatıp taşamaydı. Her hocam, malatogları kalonlu, stallon malatog koyulurken, adli malatog imaz. Azam aparatları da malatog adli. Malibu turbo olanın hamazı da kalonlu, rastiski metaldan piçoğuna işletilir. Dostlar, bu masal video sömkelerimizi başlayalımız, like basıp, komentarlarına vulkan camasına olmadı yazıp koyulur. Bu masal videolarımızı başladık. Malibu 2'ni dostlar damını bergen kök jügülü turbosu bulundu. Bunun hususiyetleri kanakalıgını sizlerge işletip kurtatalımız. Başladık! Son masraflarını dostlar turbolarına atıp edelim. Bana bunu kök zigeli desem oladı. Ege Malibu 2'ni damını ver ol diyor mu? Hocam damını verdi Ege. Kutu. Hem verdim lan koyup konuyu lan özgürtü vardı izle Ege. Ege bu kök zigeli mi oldu Ege? Ama Ege zor çıktı. Paçın ligi ya matonla hem ya kök boyu koptu mu da? Vay da. Peki dostlar var mahsulat etibar verirseniz. Bu oza aslında yerge tökkenimizden maksat sizlerge kaysı halatı. Yakırağa verin de. Kaysi holatda chiqarib berishini ko'rsatdik. Bundan ham mayin chiqarsa bo'ladi. Bu to'rlik setkadan chiqadi. Bu to'rlik setkada shu darajada. Agar mayinini qo'ysangiz, un holatda zog'rinoq yegan holatda chiqarib beradi. Bemalol. Endi mana ko'rgan bunkirimiz do'stlar, mana bu yerda qop ilib qo'yadigan joylari bor ekan. Qopini ilib qo'ysa, to'g'ri qopcha tushar ekan. Odam qiynalmas ekan. Lekin Donan aka kök jigiliyimiz Malibu 2'ni urdu. Urdu lekin gapni. Jonim sog' bo'lsin. Bu varojo mana 6 qopni sig'adi bunga. Aha. İşçi, xullas ishlash jarayonida. Xo'p, bu yerdan donni masalan padacha beraveradi. Tashab qo'yadi. Bildiki, to'rt qop bo'ldi. Sekin qopni oladi, bir qopini ikki qop qoplab turib, dash ishini davom etadi. Ya'ni uzilish bo'lmaydi. Ikkita ishchiga pul to'lanmaydi. Ya'ni bitta odam ikkita ish qilaveradi. Mana emxonamda ham shu narsa 11 kilovatligi. Hoy. Faqat o'zgartirish kiritganimiz sababi, deydi, bitta motor ventilyator ham aylantirib beryapti. Bitta motor. Ha, bitta motor. Mende ikisi motor bile işledi emxonamda. Hoy. Demek usulün ne bo'lgan? To'g'ri aytibman. Ha. Motor o'zgargan dostlar, jigiliyimizni, kök jigiliyimizni Malibu 2'ni damını verdi. Don mahsulotlarini maydalayman deydiganlarga. Endi fermaga mo'jalasak, nechta fermada buqani yom oldi, yemini tayyorlab bera oladi aka? Yo, Farhojon u 5000 ta, 10000 ta molga bemalol chiqazaveradi. Necha mingtaga qurblar yetsa, ko'proq buni emxonalarga o'rnatadilar. Ha. Xizmat ko'rsatishlarga. Demek katta fermalar uchun hamda o'sha daromad qilaman, don maydala sotaman, yem chiqaraman deydiganlarga tavsiya qilamiz. Ha, faqat sotuv yozib chiqazmaymiz. Bu variantini 11 kilovatdan chiqazamiz. Sababi o'zim sinov qilaman emxonamda. Ha. Sinovlardan o'tib, uverim bo'lganimizdan keyin 1 oy, 2 oyda yana buni sotuvga chiqaraman. Sababi plus minuslarni baribir ko'rishimiz kerak, lekin natija zo'r. Endi buni xususiyatlarini o'zingiz aytasiz, Donor aka. 22 kilovat 3000 oborot. Aha. Hop. Shkif bilan 4000 ga ko'tarib beradi oborotini. Aha. Shuni hisobiga ventilyator olib borib siklonga tashlaydi. Necha kilo mana soatiga? Mana bu turbo oboroti tez buni. 1000 ga tez. Hop, soatiga hop 10 qilib maydaladigan bo'lsa 1,5 tonna 2 tonnagacha. 1,5 tonna 2 tonnagacha. Yorma qilib maydaladigan bo'lsa 4 tonnagacha. Hoy. Do'stlar,
o'zingiz holatini ko'ring, o'ta go'zal. Menga yoqdi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta dang'alat lak turib qo'yasizlar, Xitoyda damini beradi. Gullab tushira qaranglar, jonivorda aytdi, vor. Ishlash xususiyatlari o'ta zo'r. Bulg'on jamoasi doim dedik, nomeradin dedi-yu, qoyil. Tam bermasdan iloji yo'q. O'ta go'zal. Endi Doniyor aka, bu ikkinchi ixtiroyimiz. Aha. Uchinchi ixtiroyimizni ham ko'rsataylik. Uchinchisi yorib yuboradi lekin, Farhodjon. Video qidiribdilar do'stlar. Video bir million 2 million durib qo'yadi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Do'stlar, muqarrarlarda qolgan chet elda videolarga kirsak, bu darajada qanaqa ixtiro bas. Oddiy ixtiroga ham kommentariyalar bangalatlarga paddeshka qo'yoringlar, kanalga like turib, gumbillatib yuboringlar, tam berib yuborasiz. Farhodjon, bitta interes bo'lsin. Aha. Mana shu bari mehnat qilib komment yozish ham oson emas. Aha. Har bir 100 mingga prosmotrga bittadan drabilka. Million bo'lsa 10 ta, 2 million bo'lsa 20 ta. 20 ta drabilka sovg'a qilamiz. Sovg'a qilamiz. Qoy. O'shada eng aktiv obunachilarimiz tanlaymiz. 100 mingdan oson bo'lamiz. 100 mingdan oson bo'lamiz. Farhodjon, har mana qanday qilib aniqlab olamiz g'olibni? Endi siz aniqlaysiz, ko'p komment yozganini, masalan, bunda aylantirib olib turib bosamizmi? Eng aktiv obunachimiz baribir ko'p yozgan chiqadi. Gap yo'q. Bo'lmasa qarang aka. Million bo'lamiz, xudo xolasa. 12 ta viloyatdan odam chaqiramiz. 12 ta viloyatdan odam bo'lsa tanlab olamiz. Million bo'lsa 12 ta bittadan har bittasini chaqiramiz. Har bitta viloyatdan bitta odam chaqirib, mana shu yerda tantanaga topshiramiz. Mana shu yerda o'zlaringiz kelasizlar, o'sha yerda olib ketasiz. Endi bitta narsani aytib o'tdingiz-da, Doniyor aka. Ha, vaqtini aytib qo'ying-da videoni. Mana do'stlar, kommentariya bor-ku. Kommentariyani birdan-birdan ko'p yozaman deb 100 tadan oshiq yozilsa yo 50 tadan oshiq yozilsa YouTube bloklab qo'yibdi. Yozgan kommentariyalaringizni o'zi avtomatik o'chirib oladi. 20 ta 20 tadan yozasizlar, 1 soatdan keyin yana 20 tadan yozsalaringiz qulublamaydi. Shunaqa. Demak, bunday qilamiz. Promo efirda aniqlaymiz. 20 ta g'olibdi. Birgalikda aniqlaymiz. Million bo'ldimi? Promo efir qilamiz. Mana shu yerga kelamiz. Promo efirdan shuni ko'taramiz, bitta qo'limizni bosamiz. Qaysinga to'g'ri kelsa kommentariyaga o'sha odamga halol beramiz. Ishonchli faqat masalan biz buni va'da qilganmizki, bizga buni o'yin qilish yoki kimgadir beraverasiz. Yaxshi niyatda qilyapmiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa hamma xursand bo'ladi. 12 ta viloyatdan bittadan chaqirib olmoqchimizga sovg'a qilamiz. Gap yo'q. Bo'lmasa keyingi ixtiroyimizga yo'l olamiz, qani? Ketdik. Hushyor turinglar, apparat. Sizlar qator qilib qo'ydik stanoylarda. O'sha uy sharoitida mol boqayotganlarga mo'ljallangan bu tomonimizni endi navbatda yangi ixtiroyimizga beramiz. Buni xususiyati do'stlar, 40 sekund ichida bir qop makkani maydalab, parchalab, ullas, xoch qarshiga ko'rsatamiz. Tarozga qo'yaylikda mana. Mana, tarozga. Nechki oligini bilib olaylik, onalar aka. Qani, bismillah. Kep turinglar, akalar. Allohga. 50 kilodan oshiroq, salkam 51 kilo. Aha, to'kinglar. To'kiramizmi? Na, bunkerga to'kinglar. Bir kishi sekundan beri yoqib berib tursin, Farhodjon. Sekundan berimi? Ha. Bo'ldi. Obunachilarimiz o'zlaringizdan sekundan berlaringizga qarab qo'yasizlar. Farhodjon 11 kilovat bu, 22 kilovat emas. 11 kilovat 3000 Malibu turboni eng original varianti. Mana hozir udinlik sekundan beri. Mana sekundan berdi hozir. O'z qo'l jusha olaringda telefonda hamda ko'rsat, ora-orada ko'rsatib ketaverasiz yoq yoq. Shuni yoqqa kansiz ko'rsatib qo'yasiz. Tayyormi? Tayyormiz. Boshlayveramizmi? 1 2 Ketdi. 3 Ketdi. Sekundan berdi yoqdi. Ketdi. Do'stlar, 40 sekund dedimmi, 3 sekund oldin to'xtatib bo'ldi. 7.157. Ko'ringlar. Holatni ko'rasizlar. Mana chiqqan mahsulot. Bunga qaranglar. Mana. Bunga qaranglar. Ko'ryapsizlar. Atalarda bir qaynasa pishadi. Bunga qaranglar. Qoyilik. Qo'yga bersa. 40 sekund ichida 50 kilo, salkam 51 kilodi parchalab tashladi. Rekord do'stlar, rekord. Sinab ko'raverasizlar. O'rta Osiyodan stanoylarda olib kelib, bir qator musobaqa qilib, keyin javob bilan sizlar bilan bo'laveradi. Doniyor aka,
Tarhacan, 11 kilovat, 3 megavat. Şu siz meşhur korgan Malbik turbonu, original variantı. 2 megavat tur versiyası. Ha, en oxirgisi. Bu hazır don bunkeri bilan turibdi. Aha. Yani testlab o'tamiz, 3 fazada ishlaydi. 11 kilovat, 3 megavat. Bu don bunkeri, mana xashak bunkeri. Bunisi. Komplektda 2 ta bunker bilan ketadi. Aha. I intellektual himoyalash tas qo'shib beriladi. Shit himoyasi. Hop. 11 milyon 500 bin so'm. 11 milyon 500 bin. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bepul. Anu. Motorlar Zavodskoy o'ralmagan, musabbat o'tkali bo'ladi. Xudo xolisi chiroyli xizmat qilib beradi. Buni ko'proq fermalar xizmat ko'rsatishga, aholining ichiga ishlatgani qulay. Tanjoningiz sog' bo'lsin, kam bo'lmang. O'ta go'zal. Buni nomi Malibu 2. U nariginiki ko'k Jiguli bo'ldi, eslaringizdan chiqmasin. Endi bu don deb ham aytganlardek, xashaydi ham xohlagan narsangizni maydalab beradi. Donor aka. Xo'sh. Endi aytishmasin obunachilarimiz. Farhodjon, hadi kattalar ko'rsatyapsan, bir 10 ta qo'y, 15 ta mol boqadiganlarni ham ko'rsatgan deb. Pul yengiroqlarni ham ko'rsatdinglar ularni ham xushchatlarini. Bo'ldi. Bularni boshladik. Bundan boshlaymiz, ha? Ha. Qaysidan boshlaymiz yo? Nima bo'ldi bunga? Saytiga mo'jallangan do'stlar 2 million 400 ming so'mlik bu ixtiroyimizni bir xususiyatini ko'ramiz, bir ishlash jarayonini ko'rsatamiz. Farhodjon, 2.2 kilovat 3 megavat motor, universal 4 ta setka komplekt qo'shib beriladi. Narxi 2 million 400 ming so'm. Xo'p, hozir mana Makka poya, bitta bog' Makka poya. Aha. Mana. Katta mana do'stlar. Katta. Mana yer yong'oq poya mana. Bu yantoq o't aralash. Bu somon. Xo'sh. Farhodjon, 2 million 400 ming so'mlik stalogimda holatini ko'rasizlar. O'ta go'zal. Mana somon, molbot. Endi bu yog'i o't bilan yantoq poya aralashib ketdi. Hozir molga chiqazadigan razmerda chiqazib berdik. Buni maydalasam bo'lar. Ha. Mayroq bo'lsin deysizmi? Mana setkasi qo'yilgan. Setkasi qo'yilgan. Bu ham bir xil, ikki xil. Farhodjon qaray. Bu narigi bilan bir xil. Aha. Narigisi bilan. Bu o'shani baquvvatroq, 3 kilovatligi. 3 kilovat. Hozir birga ishlashini ko'rsatib beramiz. Yonma-yon qo'yaman. Yonma-yon qo'y. Gap yo'q. Quvvatiga o'zlari baho berishadi. 220 da ishlaydi. Donor aka, past to'kkam ishlaydi, past to'kkam ishlaydi deyapti, ketaveradi bu ham. Farhodjon, nonarsaki O'zbekistonga faqat bir xil turda motor kiradi. 160, 170 ta ishlaydigan motor yo'q. Ha. Bu og'zi quruq gap xolos. Ishlaydi. Faqat hozir ishlaydi desiz, sizga lafzingizga ishonib ertaga ishlatgan odam 99% kuyib qolishi aniqroq. Ha. Pulga kuyib qolmasin. 200 dan past tokda ishlatishmagani maqsadga muvofiq. Lekin ishlaydi, 170 ga, 180 ga ham ishlaydi. Mana obunachilarimiz kommentariyada yozib ketishadi. Kecha ham kommentga yozib qo'yishibdi. Menda 120 da ishlayapti-yu dedim. Faqat tokda amperi borda, quvvati bor. Udlinitel uzunligi har xil holatlar sababli bor baribir. O'shaning uchun iloji boricha 3 metr, 4 metrli udlinitel baquvvat. Masalan 220 ga 2 ga 2.5 sechenyalik. Ha. O'sha 200 dan past bo'lmagan ishlatsa maqsadga muvofiq. Mana hozir setka qo'yilgan ikkalasiga ham. Aha, bir xil setka mana. Mana, bir xil. Mana Farhodjon, bunga yer yong'oq solamiz. Yer yong'oq. Bunga yantoq solamiz. Mana somon ikkalasiga. Aha. Uchovga somon mana. Bir xil chiqaryapti salkam. Ha, endi bu 2 mana bu ishni chiqarsangizroq ekan. Ha, 2.2 kilovat, bu 3 kilovat. Quvvatida farqi bor. 2 million 400 ming so'm, 2.2 kilovat, 3 megavat, universal, 4 ta setka bilan. Aha. 2 million 700 ming so'm,
universal to'rtta set kabilan quruq xashak don hammasi nima aytiladi? Malbek turboni ukalari. Gap yo'q. Do'stlar, inobatga qo'yinglar, bu faqatgina xashak yoki somon yoki bedan emas. Do'stlar, makkani ham, bug'doyni ham setkalari bor mana. Maydalaveradi. Makka bug'doylarga mana setkalari. Yorma qiladi, kepay qilib maydalaydi. Universal. Gap yo'q. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Aka qo'lingiz dard ko'rmasin. Barakasini bersin. Endi hozir qisqa-qisqa video bo'lyapti Farhodjon. Hozir kino bo'lib ketadi. Ba 1.5 soatga boradi videoyimiz. To'liq videoni ko'ramiz desa, shu o'zimiz Vulqon Universal Drabilka kanalimizda har birta apparatni to'liq obzori bor. Mana. Noldan boshlab hammasi ko'rsatilgan. O'tib bemalol ko'rishlar mumkin. Endi siz bilan har bittasida bittadan press, bir qopdan don chiqaz olsak, video qiziq ham bo'lmay qoladi. Ha, gap yo'q. Ko'pchilik vaqtini olib qo'yamiz. Hozir endi bularga qaraganda kuchliroq variantlar bor, o'shalar ko'rsatamiz. Endi Malibik Turbo'liga o'tamiz. Bu apparatlarimiz mana. Kalyonli pichoq bular. Kalyonli pichoq, shu tosh, siz esingizda bo'lsa, stalloy temir deyapti, joringiz kepay qoruvdi. Temir ham maydalaganmiz do'stlar. Farhodjon, mana bo'yi pastrog'i, o'sha eski variantdagisi. Aha. Universal faqat quruqlarga. Ha. Quruq xashak don nima aydalaydi? Aha. Mana endi boya suvni qo'ydiku varillatib. Ha. Bu universalnisi. Ha. Ikkalasini bo'yida ham farqi bor. Gap yo'q. Motorlari bir xil. Bunda ozgina o'zgartirish kiritilgan. Suvni ham ishlatadi bunisi. Suvni ham maydalaydi. Quruq mahsulotlar mo'ljallangan. Shunaqa. Xo'p, kabel beringlar. Hozir bularni ko'rsatamiz, ishlab chiqarsin. Lekin do'stlar, hamma stanoklar, ixtiro qilingan bu yerdagi hamma stanoklar o'zini narxiga, qiladigan xizmatiga dastoni deb bilaman, ya'ni o'zini mehnatini oqlaydi degan fikrlaman men. Ya'ni o'zlari poya ham beringlar, poyadan ham bo'ldi. Yozib qo'yasizlar. Xashaklarimiz keldi, xashaklarimiz keldi. Qaysi tomonga buraylik? Bo'ldi. Bo'ldi. Qani? Tayyor. Eskipskasini ko'rsatamiz. Bunda poya nimaligini ko'rsatib beramiz, mana. Poya 2023 yildagi Trentaga drag ekan. Katta. Qan salondan ber. Gelam alam ber. Yeri yong'oq poya. Farhodjon, yeri yong'oq poya ustida turibdi. Somon keyingisida poya qani endi? Mana poya. Mol yeydigan variantda maydalab berdi. Tezliklar vabshe bomba. 2023 yilda trendga chiqqan stanoklar. Xudo xolasa. Trenddagi. Lekin hali ham trendni bergan yo'q lekin. Birinchi deb aytyapti. Ha. Hozir ko'rsatamiz, nechta deb aytganini ko'rasiz bolalarni. Xo'p, endi bu universal o'shani. Aha. Shu ishni qilaveradi, buni plus tomoni xolam chiqazadi. Voy, hozir suvni ko'rsatgan. Birinchi ko'rsatgan stanoklar. Ha, xuddi shuni. Boshqacha varianti. Hozir bunda mayin setka qo'yib qo'yganmiz mana. Bitta mayin qo'yib oqadiganlar ishqozlarga mayin setkasini ko'rsatib beraylik. Gap. Yandı mı?
Farhodjon, ana mana yantoq bilan o't aralash. Somon aralash ketdi. Mana somon. Mana yer yong'oq. Qani endi yer yong'oq. Mana yer yong'oqdi. Vobshe men qilib tushadi. Mana men setkadan chiqyapti. Andoni 220 da ishlayapti eng zo'ri. Aka, o'sha hayvonlarni duosida qolyapsiz dedingiz. Hayvonlar, hayvonlar qancha yaxshi semirsa, hammamizga yaxshi, go'sht arzon bo'ladi. Hammani uyiga pul kiradi. Yaxshilik bo'laveradi. Bu ham universal ikkalasi ham. Bunisi faqat quruq xashak donmaydi deydi. Aha. Bunisi xol quruq farqi yo'q. Endi bitta narsada Donor aka, obunachilarimiz sizlarga bir narsani iltimos qilib qo'raman. Masalan, Donor aka telefon qilib turib, anu standogingiz necha pul siz ko'rasizlar, batta o'ta ko'p Viber. Undan ko'ra Donorbek, men 20 ta novos boqaman, 20 ta qo'shqor boqaman. O'shinga qaysi standogingizni tavsiya qilasiz? Desalar, o'zlari shuni mutaxassislar bilib turib, meni doling deb tavsiya ham qilaveradilar. Shunaqa. Yoki motor kilovatini aytadigan bo'lsa, kilovatiga qarab narxini yechish oson bo'ladi-da. Telefon qilib necha pul deysa, qarang 30 xil apparat turibdi. Hozir 20 million deb olsam, ularni 2400 videoda ko'rishgan bo'lsa, ya qanaqa odamsan 2400 deding-ku deyishadi-da. Ko'pchilik shu ishni qiladi. O'shaning uchun iloji boricha videoni yaxshilab ko'rib, keyin telefon qilsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Gap yo'q. Endi o'tgan videolarimizda chiqarganmiz Donor aka ot boqadigan akalarimiz xafa bo'lishdi. Bu safar ot boqadigan akalarimiz ham. Kakra sizga o'xshagan otqichqozlariga yangilik qilganmiz. O'zim ham o'ta qiziqtirdi lekin. Faqat Farhodjon bitta narsaki, buni sotuvga olib qo'yganim yo'q. O'zimga yasadim buni. Ha, o'zim yemxonamga, ha. Gap yo'q. Yemxonamda ukam. Do'stlar, ot boqadigan do'stlarimiz uchun yangi ixtiroyimiz. Hozir bularni endi sizlarga bir qator ko'rsatamiz. Otga arpani bersa, bilasizlar, ko'pini hazm qilmasdan shunday chiqarib yuboradi. Bunda bir arpa. Arpa bilan bug'doyni hozir ko'rsatamiz. Pachaqlab o'tkazib beradi. Gap yo'q. Tayyormi? Mana qaysi holatda ikkitasi ko'rsatamiz. Batta razmeri bo'ladimi? Ha, yo'qda razmer zaslonkasi. Boshladikmi? Boshladik. Hozir bu bug'doymi? Bu bug'doy. Bug'doy. Ha, do'stlar, bug'doy. Qaray, qaysi holatda chiqayapti? Ha, Farhodjon pachaqlab tappa qilib o'tkazib yuboryapti. Faqat bolla ozgina ko'proq uyutib qo'ygan, suv ko'proq uyib yuborgan. Shuning hisobiga sal yopishyapti bir-biriga. Me'yorda namlanadigan bo'lsa, zo'r chiqadi. Bolam hazm qilaveradi. Buni masalan turkcha usulda mol boqish deydi. Aha. O'zi biladigan ishxonalari bor qanaqa boqilishini. Akalarimiz kommentariy yozib ketsin. Bol hazm qiladi buni. Mash holatda. Hoy. Mana do'stlar, yangilikni biri. Mollar uchun ham, otlar uchun ham bemalol foydalansiz. Bo'laveradi. Bu qancha chiqaradi, dollarga qog'oziga? Men hali sinab ko'rmadik. Greta 400 kilo atrofida chiqadi. 220 da ishlayapti. 220 da 400 kilo atrofida chiqaradi. Hop. Bu bo'ldi. Ha, bug'doy chiqib bo'ldi. Bu maydalab pachaqlab berar ekan xolos. Pachaqlab beradi xolos. Boshqa ishi yo'q. Vitaminlar ham faqat namlikni qoladi. Namlikni to'g'ri ham tanlash kerak. Tezlik ham o'shanga qarab bo'ladi. Mana bu ko'p o'tib yorishgan, valga yopishadi bu. Ha. Hop, endi arpani ko'rsatib beramiz. Mana arpa. Arpani ham o'tib qo'yish kerak bo'ladimi? Ha, arpani ham ozgina o'tib qo'yish kerak. O'shanda yaxshi effekt beradi. Hazm qiladigan holatda qilingan. Donor aka, bu yem sinovdan o'tgani? Farhodjon, bu sinovdan biz tomonimizdan emas. Bu turklar tomonidan isbotlangan. Ko'p ot boqar akalarimiz bizga shu narsani juda ko'p so'rab kelishdi. Yemxonaga ham, menga ham
Şöyle için, bana bu narsanı kıldık, kalınlığına kadar bana arpanı. Kaçaklar, yani kim, uğraşas koymayalım, oğlum hazım kulu uğradı. He, çıkarıp öldü şu. Yani zaslonkalar yan fark hocam bana, bir adam kalkına geçecek, lidrokya kılış mümkün. Doğanlı, patatçasını, namlıya kadar. Bana 220'de işlep durdu, 220 aparat, bana 234. Avtomat uç yaptı. Hayır. Bana yana bitti dostlar. İnovasyon gaya dedi. Türkler tamamen de yaptılar. Sinelgen. Halatını koru yaptılar. Ne çıplak ya? Satılışı, magazinde. Magazinde, maş halatta satılışı 3 yarım. Adamlar düşünün adlı bol üçün. Afsane klopya varu. Hamma yegan kaşa. Afsanke. Bu da afsanke o'sha paçalab qo'yadi. Yani ki ozgina suvga yutib qo'yilsa ham botqa tayyor bo'ladi. Shunda olib bersa ham bo'laveradi. Qaranglar. Xudo xolisa magazinimizni sotuvdi mashini boshlaymiz. Buni ishlab chiqarish sinovdan o'tsa, ishlab chiqarish apparatni ham. Sinovdan o'tdi mana chiqyapti-ku. Bar apparatni xizmat qilish muddati bor-da Farodjon. Ha. 1 soatda qancha chiqazadi? Ba'zi savol beradi. Men sizga savol berdingiz-ku. Ha. Taxminimcha bu 4 soat chiqarish kerak, to'g'ri namlansa. Demakda 6 ternalari bor. Qancha muddatga yara beradi? Ha. Ichida yog'lanar, qarang. Mana. Endi yog' quyib turadigan joyi ham bor. Moslab qo'yganmiz. Apparat zavodskoymi, zavodskoymi, samodelnimi deyishuradi. Zavodskoyda nima farqi bor? Bu ham bitta zavod desa ham bo'laveradi. Tanjoningiz sog' bo'lsin, Donar aka, kam bo'lmang. Mana otmoqchiydigan do'stlarimiz sizlarni o'ylagan maqsadda Donar akamiz yangi qitiradi, qildilar. Endi Donar aka chorvadorlarimizga mishalkani ham bir qator ko'rsatdingiz. Bo'ldi, Farodjon, men hozir bitta mishalkani ko'rsatdim. Ha, mishalkamiz ham ko'rsatdik, chunki juda ko'pchilik mishalkani so'rayapti-da. Bo'ldi, bo'ldi. Hop. Hey, mishalkani o'nglaringizda ikki tane. Sizlar mana endi navbatni yem tayyorlash jarayoniga ko'rsatamiz. Ko'rib turganlaringizdek, to'kta qopda silos turibdi. O'sha qo'y mollar uchun aralashtirib beradigan mishalkam. Apparat o'chik. Aha. Na, to'kinglar silosni. Ot tiqilib qoladi, Donar aka, unday bo'lmaydi-ku. Va hozirda tiqilmaydi Farhodjon. Bu to'xtagandan keyin aralashtirish kerak-da. Masalan, kechqurun yemni tayyorlaganingizga ertalabga aralashtirib berish kerak-ku. Nechinchisi bu? 5-chi qop. 5 qopdan to'kilinyapti birdaniga mishalkamizga. Yana sig'adi-da. Endi yemga joy qolsin. Yurgizinglar apparatni. Farhodjon, apparat yurdi. Endi mana Malibu turbodan chiqqan don dun xashaklarni ham to'kinglar shundaycha. Qo'yimizga siz bahona bir yem tayyorlab olamiz. Ana bo'lmasa. Ha, ketdi Farhodjon mana. Bu yerda ham bir 55 kilocha yuk bor. Xashak ham ketdi, yem ham ketdi, hammasi. Hamma yo'qni birda aylantirar ekanda bu don. Bir xil aralashtirib beradi-da. Alo. Ketdi. Yana sig'adi Farhodjon? Yana sig'ar ekan. 4 qop, 5 qop normal edi o'zi. Undan ko'p-ko'p toshishi mumkin. E'tibor beringlar, hammasini birdayda, bir tekisda aylantiradi. Shovqin yo'q, taqir-tuqir urib yotgani yo'q, hamma yog'i cho'tki. Hozir qanchada aralashtirib bo'ladi? 5 minut. 5 minutda tayyor. 5 minutda tayyor. Nechta kiloli bu? 300 kiloligi. 300 kiloligi. Narxi 6 million so'm. Mana 220 da ishlayapti, oddiy. Mana 220 tokda ishlayapti. Ovozi ham yo'q buni. Ovozi ham yo'q. Aka zo'r narsa ekan. Uy sharoitiga bu ham. Molni ham 220 kilo sig'adi, Farhodjon. Hoya. Uy salkam tayyor bo'ldi, Donar aka, hammasi aralashtirib bo'ldi. Hash tayyorlashtirib bo'ldi. 5 minut tursa, mana hashaklarni ham yumshoq qoradi, Farhodjon ez qiladi. Ha. Yem bir xilda yoyiladi. Yani ki qorada, mesela molga bilintirmasi mumkin, mol addilniydi ovqatini. Qo'y qorada yegandan keyin baquvat qo'y kelib bir turtib turadi, ovqatni yeb qo'yishi mumkin-ku. Aha. A bunda turtadimi, olib qo'yadimi joyini? Qo'y mana bu yoqda yansa ham, bu yoqda yansa bir xil mahsulot deydi. To'g'ri. I buni men Toshkentda bir katta fermaga borganimda 16 ming dollarga karmarazdachi borganda. Aha. Keyin so'radim men qiziqib. Aka shuncha rasxodga stoitmi bu, arziydimi desam, o'sha ukrainalik shu molga ratsion tuzadigan aka bor ekan, o'sha gapini aytishdi. Bir xilda aralashtirib, bir xilda mahsulot yetib borsa, mollarda sut unumdorligi bor-ku, sut unumdorligi ham yaxshi bo'lar ekan. Bo'ldi, men pash tayyor bo'ldi Farhodjon. Yelik tayyorlab bo'ldi.
Hop, endi butun to'kilishini ko'rsatib beramiz. Hop. Oldini ochinglar, oldini. Iplarni olib tashlanglar oldi. Donlar aka, qo'yil. Farhoja, mana qancha joy qoldi yana? Aka, mol boqingan, mol boqingan akalarimiz ham dangasa qora ekan, Sohir, borib bor. Farhoja, hammani vaqt qimmat bo'lib qoldi-yu. To'g'ri aka. Vaqt ekonom qilish kerak. Ha, oldini ochib tashlaydi. Buni ozgina kichkinaroq ham bor, ozini ko'rsatamiz. Mana, tortib turinglar, bitta sab qo'ydi. Iloji bo'lsa buni sal teparoq o'rnatgan ma'qul, Farhodjon. Ha, oyog'ini balantroq qilib. Ha. Mana chiqib kelyapti, qarang, yemdi bir xilda hamma oyog'ida. Mana. Yana ham biz buni erta ochib yubordik. Agar ozgina sabr qilganimizda silos, qarang. Doni ham shu zo'r saqlandi. O'zi surib yuboraveradi yo'lga. Va tayyor yemimiz chiqdi mana. Qo'ylarimiz bugun maza qiladi. Silos bermayotganligi anchadan beri. Endi bu deylik, donor aka bemalol 20 ta mol oldi, bemalol 20 ta tanlab berasan. Ha, 20 ta molga xotirjam Farhodjon. 20 ta mol. Bitta tanlaganda adashmasam 70 ta 80 ta qo'y, 100 tagacha bemalol tanlab bersa kerak. Qo'yga. Ha, qo'yga. Endi xo'jalikda 20 ta 30 ta qo'yim bor deganlarga mana. To'kkulinglar buni ham siz bilan ishlatib ko'taramiz. Undan chiqqan bunga otaveringlar. Obid. To'kkulanganmi? Mana Farhodjon. Bunda endi qo'y. Reduktor bo'lmaydi bunda. Aha. O'zim, o, yodingizda bo'lsa uyimda video qilganmiz, xuddi o'sha apparatda. O'zingiz uyingizda qo'y boqqaningiz ishlatadiganingiz. Xuddi o'shandan. Lekin bitta tomoni bunda reduktor bo'lmaydi. Me'yorda solish kerak. Mahsulot mayin bo'lishi kerak, iloji boricha. Yirik bo'lsa to'xtab qoladi Farhodjon. Hozir me'yorda ortiq solsa, hozir to'xtaydi, hozir ko'rsatamiz uni ham. O'zi bu ham aka, 100 kilo olsak ham yarimini olib tashladi aka. Ha, Farhodjon olaveradi 100 kilogacha. Yem bo'lsa muammo emas. Hashak qo'shilgandan keyin nagruzka kelishni boshlaydi. Mavoda changiydigan bo'lsa, bunda qopqog'i yopib qo'yishsa bo'ldi. Changimaydi. Bunda qopqog'i ham bor. Bu qopqog'i bor aka. O'zi mana o'zi bir 30 ta qo'yga o'zi yemni olib qo'ydi Farhodjon. Buni avvalroq tezak ana. Ha, buni tezroq. Narginga nisbatan. Hoy. Bo'ladi Obid. Bo'ladi. Nagruzka kelishni boshladi o'sha apparatga. Mana shu dastlabchilar bitta xo'jalikka. Bitta xo'jalikda kamdan kam odam buncha mahsulot almashtiradi. To'g'ri aka, lekin gapingiz to'g'ri. Bemalol yetkazib beraman. Yana solurchi Obid qanchagacha ko'tarar ekan nagruzkani? Bitta ko'rsataylik. Ay do'stlar, sinayapti. Qanchagacha ko'tarar ekan nagruzkani? Bo'ldi mana, uje. To'lgandan keyin qilish boshladi ko'rganingizdek. Mana qiynalyapti motor. Aralashtirmam. Ochinglar, oldini ochib yuboringlar. Oldini ochib yubor. Ketdi ana. Bu yoqdan to'kaveradi. Buni narxini aytib beraman, donor aka aytmadi. Farhodjon 4,5 million qilib beramiz. 4,5 million so'm yaqin beringlar. Ha, vodiy ichida dastlabki bepul, qolgan joylarga kelishilgan holatda. Anjoningiz sog' bo'lsin, donor aka kam bo'lmang, umringiz uzoq bo'lsin. Ha, Farhodjon bitta tomonini ko'rsatib ketaylik. Ho, tagida shu 3 kilomi 2 kilo qolib ketadi. Aha. Qo'l bilan supurgi bilan supurib yuboriladi. Sababi yaqin qilib qo'yiladigan bo'lsa, mana qo'llariga nagruzka keladi motorga. O'shaning ozgina zazon qo'yiladi. Lekin chiqqan mahsulot qarang, qancha mahsulot chiqdi bundan ham. Tayyor qilib berdi mana. Ha. Tanjoningiz sog' bo'lsin, kam bo'lmang. Mana tayyor yemda do'stlar. Bu silyosni qaranglar. Yem qo'yardi-yu jonavor. Do'stlar. Tayyor mahsulot. Endi buni bundan ozgina kichkinaroq bor, 5,5 million qilib beramiz. Ho'va, bu yotir Farhodjon. Qani. Mana shu yerda ham hammasi beshal kelar mana. Mana. Bunga adash bo'lsa, mana 4 ta qopda ketadi silos. Nechta molni boqib beradi u, yemtali? Hayot bergan bormi? Bozor olam. 12 ta mol boqarmidilar? Aha. O'sha akamizga qilib berganmiz mana shundan yetkazib beryapti-yu. 12 ta bemalol yutib beradi. 12 ta 15 tagacha molga bemalol tayyorlab beradi. Kam bo'lmaydi. Tanjoningiz sog' bo'lsin aka, umringiz uzoq bo'lsin.
Hozir endi hammasini bir qator ko'rsatdik. Yana videoni so'rab aytamizki, hali ko'pi cho'zilib ketib qoladi. O'zlardan so'ranglar, masalan, mincha qo'yim bor yoki mincha molim bor. Bunaqa yem chiqaraman desiz, Donor akam shu ishda mutaxassisi, siz ma'lum olgan kabi tavsiya qiladilar. Ya'niki, pulingizga ham kuymaysiz. Sizning molingizga, qo'yingizga yarashasini aytadilar. Shunaqa. Donor aka? Xo'p, bulardan tashqari Farhodjon mana 2 million 400 mingga, Damas'ning nomi qo'yadingizmi? Pul topar. Pul topar. Arendaga chiqazamiz o'zimiz. Arenda apparatimiz. Mana sezon keladi, Nike'ni sotada ajratib beradigan apparatlar mana. Endi yomg'ir yog'ganligi sababli yopib qo'ydik. Nike'ni sotasidan ajratib 3 million 800 ming so'mdan qilib beramiz. Xo'p, endi bu yoqda ko'p Farhodjon Universal silos apparat mana yangi pichoqda qildik dedi-ku. Aha. 3,5 milliondan 3 kilovat 3 million oborot universalnisi. Donni ham maydalovradi xashaydi. Ha, donni ham xashaydi ham maydalovradi. Bu yoqda mana Malibu Turbo 11 kilovat universal. 11 million 500 ming. Farhodus siz uchun maxsus chiqqan apparat mana. Farhodus, ya'ni bu o'zimiz istalagimizdan firmaga mashina olib ketgan. Undan qilib berganmiz. Mana mebel sohasida ishlaydigan akalarimiz, machalkani maydalashadi-yu, qo'lda qiyib o'tirishadi, eshitgandim. Ushnaq akalarimizga machalkani maydalab beradigan apparat. Mana bitta shogird tayyorlaganman o'zimga. Bu futbolist bu Farhodjon. Bunga adilli video qilamiz hozir. Mashina bitta ko'rsatdinglar, endi bitta ko'rsatamiz. Mana Rahimjon tog'asi. Rahimjon tog'a. Yodingizda bo'lsa. Rahimjon tog'a istalarga. Hop, endi bular o'sha universal silos apparatlar. Mana boyagi shogirdimni boshqacharoq varianti. Mana buni yetalab ketsa ham bo'laveradi mana Farhodjon. Aravachaga bog'lasa, yetalaydigan ham qilib beraveramiz aravachaga o'xshatib. Bu yoqda endi mana Malibu Turbo'larni qarang mana. Malibu Turbo'da yig'ish jarayoni bu yoqda. Ko'k Jiguli. Yangi quroli. Bu ko'k Jiguli. Ko'k Jiguli mana jonim. Mana 7,5, 11, 13, 15, 22, 18 kilovat hamma variantda bor. Bu endi Malibu Turbo'ni hozir bugun chiqqan variantlari. Endi kraskadan chiqqani. Bu sezon keladi, silosni moshinaga ortib beradi. Faqat to'kda ishlaydi, xohlasa salarkaligi ham qilib beraveramiz buni. Chalitgan yuradigan qilib a? Ha. Hop, bu yana mana makkani sotadan ajratadigan apparat. Va buni hozir kraskadan o'tdi bu apparatlarimiz. Tayyor, shuna bollar terishadi. Laklikasini olib turishadi. Kraskaga tayyor chiqqan apparatlar Farhodjon. Bu tomonimizda do'stlar tayyor bo'lib chiqayotgan holatlar mana. Endi bu yoqda bugun ishni ozgina to'xtatdi. Ya'ni ko'k Jigulini kichkinasi bor bu yoqda. Yo'g'a? Ha, ko'k Jigulini 11 kilovatligi bor. Bu elevator bu. Mana ko'k Jigulini ukasi terilyapti mana, yangisi. 11 kilovatligi. Yangisi yasalyapti. Ha, yangisi 11 kilovat 3 ming oborotligi bo'ladi. O'shani mini varianti. Kichkinaroq varianti. Ha, elevatorlar mana. Yem meshalka. Ha, bu hozir Jizzaxga 3 fazali bo'ladi. Kattaroq obyom deganmi? Ha, kattaroq 3 fazaligi. Xo'sh. Shu Farhodjon har xil variantda mana apparatlar tayyorlanyapti. Bu o'sha silos apparat universal kattasi 7,5 kilovatligi. Xohlagan turda mana apparatlar qilib beriladi. Bu tomonimizda motorlar. Motor doim 1000 ta zaxirada bor. Xohlasa mana alyuminiy modka motorlar. Xohlasa misab modka. Farqi yo'q, mana 4 xil firma bilan hozirda ishlayman. Sababi bu ham bir anuda. Ertaga bu yo'q bo'lib qolsa, bu ham iloji ishlash kerak. Shuning uchun hammadan sira 1000 ta olmayman-u. Bo'lib-bo'lib hamma bilan ishlayman. Hamma xursand, biz ham xursand. Uzilish bo'lmaydi. Xudoning sifatlari zo'r. Rossiyskiy, turetskiy, germanskiy qanaqa motor deysizlar, hammasi zavodskiy. Mana shu yerda bir bilmaymi 200 tami 300 ta motor bor. Hammasi zavodskiy. Xohlagan qanaqa deysizlar qilib beramiz. Xudo xohlasa chiroyli xizmat qilib beradi. Faqat bitta narsaki, mana shu zavodskiy deb jo'natdingmi? Zavodskiy jo'natamiz. Yo, o'ralgan qo'yib ber deysizsa, o'ralgan qo'yib beramiz. Ertaga o'zlari o'ralgan deb qo'ydirib olib turib, 2 yildan keyin telefon qilib, mana uning o'ralgan ekan deyish bo'lmasin. Gap gapirildimi? Gap gap. Kecha bo'ldi, bir kishi telefon qilyapti. 2 ta apparat olishgan. Biz uni montaj qilib turib, 220 qilib jo'natganmiz. 1 yil bo'libdi. Videolarni qilib jo'natganlar. Ukam, rahmat, maza qilyapti, zo'r ekan, yoqdi deb. Endi hozir 1 yil o'tdi, telefon qilyaptilar. Bittasi kichkinaroq ekan. Nimasi kichkina ekan aka dedim.
Ha bunga dediler ikkita paqirda ketyapti, bunga salkam ikkita paqirda ketyapti. Aka endi bolalar bolt qotirgandan zaslonkani baland pastligini qaramagan bo'lishi mumkin, ozgina farq qiladi. Lekin o'sha gap gapilgandek o'sha bo'yicha ishlaymiz, birov aldab harom yemaymiz. E motorlar qanaqa deyilsa shu narsani qo'yib beramiz. Oshaning uchun iloji bo'lsa borgan narsani tekshirib ko'rib olishgani maqsadga muvofiq. Va albatta yana bitta juda yomon narsa bo'lyapti. Hech qayerda masalan bizdan boshqa vulqonni ishlab chiqarish filiali yo'q. Sotuv filiallari bor. Doniyor akani shogirdiman. To'roy ishlab duvorlarni oldim, o'zim ish boshladim. Har xil gap bilan bizni rangimizni bo'yab turib apparat sotib olishyapti. Minusi bizga kelyapti. Oshaning uchun iloji boricha iltimos qilib qolamiz. Alloh yozgan bo'lsa ish bo'ladi. Chunki 121 kunligimizda peshonamizga hamma narsa bitib qo'yilgan. Baraka bersa Xudo xolasi barakali bo'ladi. Bo'lmasa o'shani yeymiz. Bir tomchi ko'p yo bir tomchi oz emas. O'shaning uchun chiroyli raqobat bo'lsin. Raqobat bor joyda rivojlanish bo'ladi. Faqat halol raqobat bo'lsa hammasi yaxshi bo'ladi. Tanjonlik sog' bo'lsin. Dolar aka, siz o'zi xalqimiz biladi. Mana derik uyda boshlaganingizdan beri mana katta zavod bo'lgan paytimizgacha syomkalarda qo'yganmiz. Shunaqa. Xudoga shukr kam bo'lganimiz yo'q. Joningiz sog' bo'lsin aka. Charchab qolmang. Salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Do'stlar, nomerlari mana pastda. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Futbolistni bir ko'ramiz endi. Ha, futbolistni ko'rsatamiz. Juma kuni dam olishadi. Inovatga olib qo'yasizlar. Ha, juma kuni dam. Juma kuni yo'lga chiqadiganlar, yo'lga chiqmaylar, kelmaylar. Sexda hech kim bo'lmaydi. Juma kundan boshqa kunlari bemalol kelaverasiz. Kelarishadi. Aka, baylab qo'ydingizda siz narsani shani? Farojon, bu mening shogirdim bu. Mana boylab qo'ydingiz degani, mana. Boylaganim yo'qmi? Boylangan yo'q. Mana o'rnadi. Hech qanaqa video uzilgani yo'q. Yangichilikda bu yer. Yo'q. Qani, to'p uchadi hozir. Mana, mana bosa lampasiga. Ha, Farojon. Baylanmagan aka. Baylanmagan aka, endi mana 3ta top bilan ko'rsatib beraman. Qarang. Boylangan deganlarga. Yo'q apparatni. Yaptimi? Qarang mana. Oldimmi? Mana. Haydi hadi kardeş. Bak, ha, var mı can? Bak, aşırı veremem, iyi olanı kardeş. Buyurun. Bak, o bir o'rnadi qarang. Kraska bankga tepganimni ko'rdingizmi? Aha, trendga chiqib ketdi-ku. Ha, yomon trend ketdi. Va kastrni ham tepuraman, shogirdni sinab ko'ramiz, qarang. Topda nima tepuradi? Ha, shogirdni ko'ramiz. Yo'q. Qarang. Boylanmagan isboti. Ha, qoyil, yomon ekan shogirdingiz. Shogird yomoni, bamanga yetmir Farojon. Svet o'chib qolsa bir tindi bu. Menga svet qizig'i yo'q. Joning sog' bo'lsin, kam bo'lmay aka. Endi bu ustanogimizning xususiyatini aytib ketdi aka, bu nima? Farojon, bu 22 kilovat, 3000 oborot. Shlang yordamida qashaydi, kerakli joyga otib beradi. Ha. Bu maxsus apparat, bu broiler sexla shu pastlik qilgan broiler oyog'i tegiga. Shunaqa sexlar uchun yasalgan, ya'niki shlang bilan kerakli masalan 10 metrmi 10 metrga ta'sirlatib olib borib beraveradi. Shu. Don maydalamaydi bu, universal emas. Kerakli joyiga yasalgan. Zagatnoy. Ha, bitta narsa bo'ldi. Bu ozi katta edi. Ha. Keyin to'xtatdim va top tepdiraman shunga dedim.
Ya kanaklarımız bitti ya seni bana dedim. Ağızlık içine getirdik, sivarkağını oynattık. Ha ilip koyduğumuz kolaz yok yok da. Hırkavat. Ben oynadım ha. Ne okupturup uçurup oradı oynadım. Toptu uzar bile. Kılıyorduk kulağını kuduradını uçup durup diye top. O vardı. Ha. Fakat bu bir narsa. Bir narsa keyfiyetle kurtarışın kursatlığı kolaz. Yani hafı olmayla çözü var diyor dedim. Lekin o da zor oldu. Ben yoktu dostlar. Bir tane ayak durup koyamaz. Sılarken yok kalmasın. Donan Ake, Kambomen, Umrik uzağa bulsun. Bana dostlar bu sıyıkta, bu zavodda Ançamınçı adamda mehnat singet. Bu tam onda, hala bu tam onda ekelerimiz var. Oo, yolda nergi korpusluyum bana az bol işliyor. Oo, nergi korpusluyum adamlar işle yaptı. Donan Ake, Umrik uzağa bulsun. Pancanış sağa bulsun. Yana da yengi ihtiraladı. Evet, Kılıçta tamam, davet. Abone açıdan ilahim. O 10 milyon mu gitsin? İlahim, ayet kendisi. Dostlar, 1 milyon bulamız. Daha olası. Az kaldı. Birbirimizde paddil isek olaylık. 12'de vlogdan dostlarımız çakırıp bir tane stanoydu. Bonus'a veriyoruz. Şartı kub komentarı yazgın aboneçilerimizde. Daima sağ olaylar. Kendi videolarımızda görüşüp koygun çördüğümüz. Like basıştık hem de tanış bir şeyde paddil isek alıştı. Unutmayasınlar.